Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Zerviksiz. Bugungi videomga xush kelibsizlar. Rahmat sizlarga kattakon, chunki biz 120 obunachi bo'ldik bir pastaga. Hop. Bugun biz alfa versiyani o'ynaymiz do'stlar. Qani yoqasan boshlaymiz. Hop, muncha eski bu. Kreativda bitta narsalarni ko'ramiz. Buni kreativ qilsa bo'lmaydi do'stlar. What the fuck? Basharam. Basharamni ko'ring. Grafikasi muncha g'alati. Basharamni ham ko'ra olmayapman. What the fuck? Bu Minecraftni o'ynay olmayman, lekin sizlar uchun o'ynashim kerak. Chunki sizlar mening videolarimni yoqtirasiz. Hop. Ana bu yerda mollar turibdi. O'ldirib go'shtini olamiz. Hozircha daraxt chopganim yaxshi. Voy. Mazza qilib daraxt chopaman desam ham grafikasi juda ham g'alati do'stlar. Keyingi safar beta versiyada o'ynayman do'stlar. Agar shu videoga 10 tadan like bo'lsa, keyingi videoda men beta versiya o'ynayman. O'tirib turishim bir g'alati. Inventar edan ochilmaydimi? To'xta. Opsionimiz buncha g'alati do'stlar. Menu muncha kam. Control fish speak. Ana do'stlar o'tirishni qilib qo'ydim. Chiqib ketdimi? What the fuck? Do'stlar. Hop, ana bo'ldi do'stlar. To'g'riladim muammoni. Hop, mana bunday qilib qo'yamiz. Bunday. Do'stlar, shunaqa grafika g'alati. Sigirlar sakrab yuribdi. Bechoralar alfa versiyaga tushib qolganlar yomon ham qiynalishga mayli. Hozircha kirga yasayman. Hop, endi ketdim. Ana bu yerda cho'chqa ham bor ekan. Hop, qani endi daraxtni chopamiz. Voy, shu Minecraft o'ynagandan keyin daraxt bilan tosh nimaligini esimdan chiqarib qo'yapman do'stlar. Hozircha ozgina survival qilamiz. Hop. Ko'mirmi? Mencha ko'mirni grafikasi eski do'stlar. Menimcha bu Minecraftni o'ynagandan ko'ra beta yaxshiroqmidi deyman. Nima deysizlar? Qilinch uchun ham ikkita qo'yaylik. Qilinch ham yasab olamiz do'stlar. Hop, hayvonlarni o'ldirish uchun. Hop. Kiramiz versdagi va bunday qilib qo'yamiz. Hozircha bizga kirga. Hop, kirga. Topshiriqlar yo'qmi? Hozir esimga tushdi do'stlar, tosh qo'ylaganda topshiriq bo'lishi kerak edi. Topshiriq bajarildi. Tosh qo'yladingiz degan hech bo'lmasa achivka bermaydimi do'stlar? Mayli, Minecraft kuchi deb qo'yibdi buni. Hop. Hozir endi bundan mana bunday qilib qilinch yasab olaman. Har ehtimolga qarshi. Hop, otilib ketdimi? Nima balo? Mayli, bu Minecraft meni qo'rqitishni boshlayapti. Yana bitta verstak yasab olayim. Bo'pti, mayli. Do'stlar, bu Minecraft bu paytda logikaga Minecraft tupurgan ekan. Hozir ham Minecraft logikaga tupurgan, lekin bu paytda battarroq tupurgan bo'lgan ekan, dema. Bu paytda logika nimaligini bilmagan Minecraft. Yomon. Iplos molla hammasiga san aybdorsalar. To'xta. Nimaga bulardan go'sht tushmayapti? Hech bo'lmasa mana bulardan tushadi. Bular bundan tushlarkan. Iploslar. O'sha paytda nima? Mol narsaning go'shtini ishlab chiqarilmaganmi? Nima balo? Ana tushdi. Ovqatim ham yo'q ekan, pishirib olamiz.
Ay, cho'chqa go'shtini yemayman, har ehtimolga qarshi tekshirib ko'raylikchi, nimadir bo'lsa. Stak bo'lmasa ekan, bu yomon. Bu mol go'shtiga aylandimi? To'xta, bu rostdan mol go'shtiga aylandi, demak, bu halol yesak bo'ladi. Demak, bu halol. O'p olamiz. Yana ozgina sayohat qilaylik. Mana ularni o'ldirib, go'shtni pishgandan keyin pishgandan keyin bularni go'shti narsa bo'lib qolar ekan, steykga aylanib qolar ekan do'stlar. Hop. Lekin nimaga bular stek bo'lmadi? Bu paytda rostdan logiga yo'q bo'lganmi? Nima balo? Mana bular biz kurslarni bu kanalimga obuna bo'lgan ekan. Yaxshi tushunyapmiz. Agar kanalimga obuna bo'lsangiz, mana shu moldan narsasini ko'rasiz. Kunini. Baribir ham yemayman, baribir ovqatim yo'q ekan. Cho'chqa go'shtini yemayman, birortasini yemay. Yo'qollaring. Hop. Ozgina Minecraft Alfa o'ynadik. Sizlar bilan men Zervix bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Keyingi videoda biz beta versiya o'ynaymiz. Xayr. Kanalimga like bosib, do'stlar, tilim sepidan chiqib ketdi. Kanalimga obuna bo'lib, videomga like bosib qo'yinglar. Xayr.